Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli dehqonlar, mirishkorlar. Ochiq daladagi pomidor ekishlarini juda ko'p obunachilarimiz talab so'rashdi, ya'ni iltimos qilishdi, mana shu ochiq daladagi pomidor ekishlarini ko'rsating, sharoitlarini ko'rsating deyishganligi uchun mana doholasa ochiq maydondagi pomidor ekish jarayonlarini sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Hozirda bu ko'rib turgan joyimiz 80 sotiklik uzum bog'. Hali tok qilinmagan, sur tok qilingani yo'q. Lekin uzumlarimiz ekkan, uzumlarimiz ko'kargan holatda turibdi. Hozirda mana shu uzum oraliqlariga pomidor, kartoshkalar ekilgan. Hozirgi paytda sizlarga mana shu joyga pomidor ekilay turgan jarayonlardan ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Videolarimizdan albatta yiroqlashmanglar, o'sha like tugmalarini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman. Aziz obunachilar, ko'rib turganimizdek bu yerda kattakon maydonda pomidor ko'chatlari ekilyapti, ya'ni ochiq dalaga. Hozir buni qaysi navlar ekilyapti, qanday razmerlarda ekilyapti? O'zlaringizga mashhur va ma'lum Qobil akamizni agarotlaridamiz. Assalomu alaykum Qobil aka. Alaykum assalom. Tarjamayasizmi aka? Sizlarga rivojini bersin. Bizimsizlar. Rahmat aka. Bu uzumchilikdan tashqari mana kartoshkalarni ham ko'rsatuvdik. Endi mana xudo xolasa ochiq dalaga pomidorlarimizni ham ekyapmiz. Ular haqida ham ozgina ma'lumot berib o'tsak. Avvalambor pomidor ko'chatlarimizga ochiq dalaga razmerlari qanday bo'ladi, ya'ni agatlarimizni. Endi agatlarimiz mana shu 4 metrga uzum ekilgan o'zi. Ha, 4 metr oraliqda uzum bor. Uzum ekish endi bitta. Hey, bo'sh qolmaslik uchun pomidor ekyapmiz. Aha. 90 ga agat olingan. 90. Ha, 90 agat mana 4 ta agat tushgan har bir qatorga. Shunga pomidor ekyapmiz mana. Pomidorlar ekilyapti. Pomidorlarimizni endi mana shu orasi 1 metrga 3ta, 3.5 tadan ekilyapti. 30 santimetrdan oshiqroq demak. 30 dan oshiqroq, 33, 35 endi ko'pchilik ekadi. Hamma hozir yordamchi ishchi kuchlardan foydalanilyapti. Endi katta maydon bo'lganligi uchun. Hozir iloji bo'lsa navlari qanday bo'lyapti bu yerga? Pomidorlarimiz, ya'ni ochiq dalani ham o'ziga yarasha har xil navlari bor-da, tipisanligidan tashqari. Endi bekka mana shu yerdan oldidan mana 2 kun bo'ldi, ekka Tojikiston sort degani bor, yangi chiqqan. O'sha Tojikistondan kelgan urug', ana shu novdan ekkanmiz. Bir yarimiga deng ana. Yarimiga shunday. Yarimiga shundan ekdik. Mana yarimiga bugun endi mana u navchoy o'zimizda bozorlarimizda bo'yab turgan, hali noskovoq bo'lsa. Noskovoq o'xshagan, ha, navchok. Navchoydan ekdik. Qattiqroq bo'ladi endi bu. Qattiq bozorga. Bu endi hozir mana ekyapmiz. Bu pomidorlarimiz qaysi oyga borib pishib yetiladi endi bu? Pomidorlarimiz xudo xolasa iyunga pishadi. Iyunga pishadi. Ochiq maydonda. Ochiq maydonda. Bundan bag'a issiq endi. Hozir pishtalarimizni mana ko'rib turibmiz, ikkala tarafiga ham ekilyapti yo bir tarafigami? Yo'q, birta bir bet deyiladi. Mana shu ekishimizda bizda. Yilda mana shuni aqib ekamiz. Bunda mana shu ariq, mana mana shu namga suqib ketilyapti, ko'ryapsiz-a mana. Mana shu namga, ertaga chovuqda mana shu maro bittasi pishib o'tib ketadi, keyingisi yana ariq bo'lib ketadi. Ashaqdan bir voshdan kelinadi, bitta pishdi, bitta ariq bo'lib kelinaveradi. Demak, chopiq jarayonida ariqni sentriga borib qoladi o'zi. Borib qoladi o'zi chopiq jarayonida. Demak, pomidorlarimiz pishdan o'rtasiga chiqib qoladi. Chiqib qoladi. Bunda maqsad, buni maqsad, bunaqa qilib ekishdi maqsad. Mana issiqdi kunida ochiq maydonda oson ko'hlash. Suvga yaqin bo'lish uchun shunday qilinadi. Yaqin bo'lish uchun. Paxta ariq deymiz, oddiy mana. Hamma ekib ketaveradi buni. Tushunarli. Hozir ekish jarayonlarini ham ozgina o'zingiz bir ko'rsatib, tushuntirib berasiz qanday ekilishlarini. Ularni ham bir alohida bir ko'rsatib, obunachilarimizga tushuntirib bersak. Xudo xolasin. Qayerdan oldingiz? Mana shu yerdan ko'rsatib beraman. Qayta bor ekan. Mana. Ekishimiz shu 1 metrga 3tadan moslab ekilaveradi. Mana. Mashinamdan suqib. Oddiy. Tomirni o'sha namga suqib qo'ysak bo'ldi. Tomirni shu namga olib borib qo'ysa bo'ldi. Bundan hali suv oqadi. Ekib bo'lingandan keyin ham kechgacha mana shu agatda suv oqadi. Nami yetib boradi. Nami mana shu qorayib, mana shu pushtdagi oyog'im tagigacha urib boradi. Shunda bexato kuyhlaydi ko'chat. Nimagaki mana shunday qilib oqizib qo'ymasangiz, hozirgi kunda issiq havo ko'ryapsiz, 38, 35 dan yuqori.
Hozir mana shu men ekib turganimizda tomirlari ochiq topamaydi urlarimiz. Bu ziyon yetib qolmaydimi bu ekishimizga? Yo'q. Uyoq ochmasdan shunday loyga suqib qo'yishimiz. Yo'q. Mana shu eng yaxshi usul mana shu mana. Ko'ryapsizmi? Mana. Bo'ldi. Bu oddiy, oson. Hamma ekaveradi. Şu qorayib turgan nam joydan qo'lni suqaveradi. Buni odamlar ko'p odam endi quruqqa ekadi, teshalar. Unda ish kuchi ko'payib ketadi, mehnat og'ir ko'payib ketadi. Hozir bu pomidorlarni o'zingiz urug'dan yetishtirdingizmi yoki ko'chada sotib oldingizmi bular tayyorini? Bularni Tojikiston sortini sotib oldik. Mana undan uchoylarni o'zimiz yetishtiramiz. Tojikiston sortimizda endi bo'yi balandligi qana bo'ladi buni? Misol uchun endi ochiq dalaniki qancha past bo'lsa shuncha yaxshi. O'sib ketmaydi. Tojikiston sortimizda hali juda g'o'laydi. Hali nima iliydigan pomidorimiz bor edi-yu. O'shan bo'ronimiz, o'shanga o'xshab buni hali ham juda g'o'lab bo'ladi. Tojikiston urug'i. Tojikiston urug'i. Bu navchoylarimiz, navchoylardiki unaqa sal pastroq bo'ladi undan ko'ra. Hosildorligi qaysi biri yuqori ikkalasiniki? Hosildorligi Tojikistondagi yuqori. U dumaloq bo'ladi, dumaloq katta-katta bo'ladi. Kuzgacha gullab habet solaveradi. Parvarish qilib tursangiz, dorisini sepib, suvini vaqtida berib, yerga o't chiqarmay, qarab tursangiz, bu kuzgacha bo'ladi Tojikiston. Hozir bu ko'chatlarimizni tomirini o'sha tomir kasalliklarga qarshi birorta choralar ko'rildimi bunga? Tomir endi-da xudo xolasi, mana shuni ekib olsak, bundan keyin chopiq jarayoni boshlanadi yetilishiga. Dori solamiz. O'zini dorilari bor, sepadigan, bakka, qurtiga. Keyin ishlov boshlanadi. Hozircha bunga hech nima qilingan yo'q. Ekilgan joydan shunday yulib kelib, ekilyapti. Endi necha kunda bu o'ziga kelib sal nima ekib qoladi? Ertam menga xudo xolasi o'ziga keladi. O'zi tutadi. Bugun jichcha endi bu kun issig'ida yulinganiga nima turadi? Ertadan xudo xolasa yashnab turaveradi. Hozir mana agatlarimizni suvini ko'rib turibmiz. Azgina nima desak bo'ladi, ochib qo'yganmiz, oxirigacha ivib ichyapti endi. Bu o'sha birinchi suvimizni qanchaki to'ydirib ichsak, pomidorlarimizga ham yaxshi. Yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. To'yib olsa, mana shu hozir yetdim-ku. Mana shu nam hozir pomidorida turibdi mana. Kechgacha hali metiga chiqib ketadi. Mana shu pushtaga chiqib boradi. Pushtagacha qop-qora bo'lib ketadi. Mana shu nomiga hozir suv kirib turibdi. Shu bilan o'zi bo'ldi. Buni keyingisida o'zi shu bilan yetilishiga chopamiz. Chopiladi. Ozgina-ozgina. Mana bu pushtani yarmi bu yoqqa o'tib ketadi. Mana shu pushtani yarmi mana shu pomidorning ko'hrayiga bosib boradi. Ko'hrayiga keladi. Oldin buni bosishdan oldin mayka dori, go'ng aralashtirib, mana bo'z, kompost qilib turib, mana shunday holatda mana sop chiqamiz. Mana shunday qilib. Mana shu yerga. Keyin shu turpoqni yarmini mana shu yerga bosib boramiz. Keyin suv ochganda o'zi dori ketaveradi. Qolaveradi dorini. Taydan sekin. Hozir mana yana bir ekish jarayonlarini bir ko'rsatib qo'yamiz. Olmang. Charchamayapsizmi? Bu o'g'il bu. Taq o'g'il. O'g'il. Endi mana bu plyonkalarimizni ham sababini tushuntirib o'tib ketaylik. Bu menimcha o'sha suvni kattalashib ketmasligi uchun qo'yilyapti bu. Plyonkalarimizni qo'yishdan maqsad asosiy buni suvni o'zini ochsangiz bu bo'sh turpoqda ochar ochilgan yumshoq. Suv yuvoradi. Kattalashib ketadi suv. Kattalashib ketadi. Bitta agatga ko'pgina suv ketib, ana unisiga chiqmay qoladi. Bunisiga ko'p ketib, unisiga chiqmay qoladi. Maqsad shu, bir xilda qarab qo'yiladi plyonkada mana. Plyonkani yuvib yubormaydi, o'sha to'g'ri. Sizga cho'r mashinada anaqdan bitta suvni ochib yuborsangiz, o'zi bir xilda kiraveradi. Boshida faqat icha qiynalinar ekan, birinchi suvda. Birinchi suvda icha qiynalasiz, plyonka qo'yib olgani. Keyin yosh bola ham kelib turib, ana yerdan ochib yuborsa, o'zi kirib ketaveradi suvda. Qobilaga mana xudo xolasa siz bilan ko'p narsalarni hali sinovdamiz. Mana F1 uzumlarimizda xomtaylarni hali boshlaganimiz yo'q, uni ko'rsatishimiz kerak. Kartoshkalarimizda sinovda 2tadan ekib qo'yganmiz. Ularni ko'rsatishimiz kerak xudo xolasa. Ular ham yaxshi hozir. Sinovdagi kartoshkalar ham mashinga keldi. Xudo xolasa uni ham ko'rsatamiz. Chunki butun kartoshka bilan bo'lingan kartoshkani proba qilinyapti, sinalyapti. Qaysi biri serhosil bo'lishini.
Endi de xohlasa mana ochiq maydonda ekilgan Tojikiston urug' hamda o'sha nauchuk pomidorlarimizni ham o'sha kuzga chor siz bilan xohlasa obunachilarimizga ko'rsatib, hosillaringizni bir ko'rsatishga harakat qilamiz. Mehnatlaringizni samarasini. Sizga ham kattakon rahmat, Qobil aka. Ishlaringizga rivoj, salomat bo'ling. Xohlasa endi xomtayni boshlaymiz. Siz bu ishlaringizni sal yo'lga qo'yib oling. Ikki mashinani tamizollarni ekib olsak, xomtay aga, xomtaylar ham bo'lib yotibdi. Endi hozir 1-2 kun ish qizg'in bo'ladi bizda. Bo'ldi, salomat bo'ling, Qobil aka. Rahmat, xo'p. Aziz obunachilar, ko'rib turganimizdek 80 sotiklik joyga, ya'ni 1 gektardan ozroq joyga kartoshka hamda ochiq maydonga pomidorlar ekilyapti. Mana hozir rosa ish qizg'in paytiga to'g'ri kelib qoldi. Ya'ni pomidor ekish jarayonlarini sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumot berishga harakat qildik. Videolarimizdan albatta yiroqlashmanglar, o'sha like tugmalarini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman.